Salom, bugun bizlarga eng uyquchi qiz bizlarga qanday uxlash, qanday turishni aytib beradilar. Bu kishining ismi Madinka. Hozir uxlabdilar. Svetnoza mana o'qishi. Madinka xonim, iltimos kiring. Nima? Bizlarga qanday uxlashingiz ko'p mumkin, odam qanday ko'p uxlashi mumkin, qanday turasiz? Bizlarga aytib bering hammalarini. Men peshinda yotsam, kechqurun kompyuterga kiraman, kelib yozaman. Shuning uchun kechqurun keyin uyqum kelmaydi. Keyin meni peshin juda uyqum keladi. Shularni bir faqat shunaqa narsa qilasizmi? Faqat axir siz faqat kech uxlaysiz-ku. Endi men shunga o'rganganman. Yo'q ekan, o'sha uchun ashlayapman. Gapirib bersangiz. Nimani? Qanday turasiz keyin, qanday peshingacha uxlaysiz? Men agar peshinga tursam, xuddi kiyovnadagi bo'laman. Agar yotsam, sog' bo'laman. Bu kulgili. Juda ham. Endi esa siz qanday uxlashingiz mumkin peshingacha? Men ertalabgacha peshingacha yo'q. Maktabdan kelsam, ovqatimni yeyman. Darslaringizni qilasiz? Keyin qo'yaman. Siz kollejda o'qimaysizmi? O'qiyman. Nechinchi kurs? Ikkinchi kurs. Ha. Nechiga kirgansiz? 9ga. Ha. Opajonlar, plyashonda kollejga telefonga tomga. Men xolamdan yo'q qilib edimmi go'shtdan. Endi gapim telefonga kollejga. Telefonga nima? Men kutan, var, rakom plasni.